Assalomu alaykum azizlar. Kuz faslining salqin kunlarida qaynoq yangiliklar bilan M Cocktail efirda. Bizdan uzoqlashmang. Hozirgi kunda trendda bo'layotgan xonandalarimizdan biri Munisa Rizayeva tom ma'noda ikkinchi marotaba 18 yoshini qarshi oldi. Biz esa Milliy telekanali ijodiy jamoasi nomidan ularni tabriklashga oshiqdik. Mana biz Munisa Rizayevani tabriklash uchun ularni qidirib yetib keldik. Xonanda har doimgidek xalq xizmati bilan band bo'lyapti. Biz esa to'yxonani oldida Munisani kutyapmiz. Shunday ekan mana bu bir dasta gulni olib. Gul ham mendan og'ir ekan lekin. Ovozim o'zim? Ha. Ajoyib gullar. Mana Munisa Rizayevani mashinasi turibdi. Munisa Rizayevani har kun har xil kiyimda ko'ramiz. Va har kun har xil mashinada ham ko'ryapmiz. Qoyil. Mana shu eshigining tagida turamiz endi. Qo'limda gul, men seni kutarman. Ey yor, kutaman. Kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Я вас не люблю. Я вас люблю. Нет, нет. После этого везде в интернете неправильно все ходит. Сіз трендасыз, хамма сізді яхшы көреді. Дадам, ойым, қышладыгі адамлар, магазинчі ғайбуллар. Беремасын. Машу бір дәсі гүл сізге. Сындай қайсар ки. Бұл Сардор екен номлардан. Бұл жүді ағырлыкен. Siz tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan. Hamisha go'zalsiz. Sizni ko'rganimdan xursandman. Birinchi tabrikni biz qilyapmiz, ha? Yo'q, sizlar birinchida. Xudo xolisa. Sizni tabriklaymiz chin yurakdan. Hamisha mana shunday go'zal bo'lib yuring. Kutmagansiz, ha? O'zi meni ko'rishni kutmagansiz. Yo'q, men sizni kutish, конечно, umuman kutmayapman hech qachon. Ko'rmasam xursand bo'lardim. Yo'qoling ko'zimdan. Lekin Sardor akaga kattakon rahmat, Milli TV'ga kattakon rahmat, muxlislarimizga. Xursandman. Spasibo. Rahmat, siz ham sog' bo'ling. Mana Munisa Rizayevani xursand qildik imkon qadar. Biz ularni tug'ilgan kuni bilan yana bir bora tabriklaymiz. Nima deydi? Samimiy xonandalarimiz ko'payaversin. Biz ularni tabriklashdan charchamaylik. Yaxshi kunlar ko'payaversin. Mana Munisa ketdi. Shu o'rinda armonlarni yo'qqa chiqaruvchi Baxtlimiz loyihasida ham xonandani ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Biz Munisani tabriklash uchun oshiqqan bir paytimizda xonanda esa kelin-kuyovlar uchun chiroyli qo'shiqlarni taqdim etishni ma'qul ko'rdi. Sani har kun ko'rgim keladi, xayolingda bo'lgim keladi. Bu taronani eshitib, qoynaqoy ko'pchilik yoshligini eslagan bo'lishi tabiiy. O'sha siz bilgan mashhur Shohrux Humo Arena sahnasida muxlislari bilan diydorlashdi. Konsert boshlanishidan oldin biz reperning muxlislari bilan suhbat qurishni xohlagan edik, ammo bu galgi tomoshabinlar negadir juda ham uyatchang ekanligiga guvoh bo'ldik. Xullas mana 21 yillik ijodiy yubiley bo'lyapti. Ko'ramiz 21 yil mobaynidagi qo'shiqlarni muxlislar eslay oladimi, yo'qmi? Assalomu alaykum. Hormanglar. Kayfiyatlar yaxshimi? Shu. Nimaga ma'yussiz? Nima ma'yus bo'laman? Men ko'rib kayfiyatingiz ko'tarildi, ha? Sherigim ishlayapman. Shohrux qaysi qo'shiq yoqadi? Hammasi. Masalan. Masalan, balanda tanda ham. Aytib bering. Voy, yo'q. Gapirsiz. Gapirsiz, aytgandek bo'lasiz. Balanda tanda. Hayot achiganda. Hayot achsa qanaqa bo'ladi? Dabdala bo'ladi. Rahmat. Hayotingiz achimasin. Kim hayot achimasin. Ular qo'shiq kuylamagan bo'lsalardi, lekin kayfiyatlarini ko'tardik menimcha. O'zi meni kim ko'rsa kayfiyat ko'tariladi, to'g'ri? Qalaysiz? Yaxshimisiz? Ular mana xizmatda bugun. Shohrux qo'shiqlarini eshitasizmi? Ha. Siz o'zingiz necha yoshdasiz? 18. Ha, sizdan oldin, tug'ilishingizdan oldin ijod boshlagan ekan, qaysi qo'shiq yoqadi?
Diğerli hamması. Bittasını ayıp verin. Yok, yalan. Az günü. Yok, yok. Balanda tanda. Hayat açı bop tozu. Biz yol yurdik. Yol yurtsak ham mol yurdik. Kızla kormayla. Kadiyatlı yaxshi. Voy voy voy. Hozir tushlik qilish, yo, tushlik emas, o'jin qilishyapti. Mayli, xalaq bermaymiz, ovqat yeyishyapti lekin. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Qochishingizni qarang, yeb qo'yadigan odam yeydigan odatimiz yo'q. Mayli. Mayli. Biz ularni televizorga chiqarmoqchi edik, o'zlar biladi. Biz hammani ham chiqara olmaymiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Shohruh qaysi qo'shiqni yoqtirasiz? Voy, biroqiz. Yangi pul. Na ruskom. Bugun ko'rinishim juda bir xunukmi yoki qanaqadir g'alati ko'rinyapmanmi? Negadir hamma mendan qochyapti. O'zi meni ko'rganda hamma aksincha kelish kerak. Hormaylar. Shohruh qaysi qo'shiqni yaxshi ko'rasiz? Ya, hammasini yaxshi ko'raman. Birortasini aytib bera olasizmi? Ya, yo'q. Xizmatdan. Ha, ozgina boshlab beraman, qolganini aytasiz. Xizmatdan hozir, keyin. Xizmat qilib bo'ldi. Humor Arena sahnasi Shohruhning chiqishiga tayyorlanmoqda va ko'rib turganingizdek, mana shu mahobatli katta Humor Arena muxlislar bilan to'lib toshmoqda va o'zbekcha jonli ijrodagi rep qo'shiqlaridan oldin negadir eshitib turganingizdek chet el qo'shiqlari qo'yib berilyapti. Bu ham o'ziga yarasha bir qandaydir ma'noni anglatsa kerak. Yuz foizli jonli ijroda bo'lib o'tgan dasturda hech qanday mubolag'alarsiz aytadigan bo'lsak, kelganlarning deyarli hammasi mazza qilib kuyladi va o'ynadi. Yoshligini esladim. Qo'shiqlar repertuari haqida gapiradigan bo'lsak, dastur davomida birgina yangi qo'shiq ijro etildi. U ham bo'lsa Sevara Nazarxon bilan birgalikda qilingan duet. Qolgan taronalarning barchasi hammaning ko'nglidan joy olgan eski qo'shiqlar bo'ldi. Dastur avvalida biz Shohruh bilan intervyu qilishni reja qilgan edik. Xonanda hayajonda ekanligini aytib, dastur tugagandan so'ng albatta suhbat qurishini bizga aytdi. Ammo konsertda yangragan so'nggi qo'shiqni kuylashi bilan negadir Shohruh otilib ko'chaga chiqdi-yu, mashinasiga o'tirib, oldi orqasiga qaramay uyiga ketib bordi. Mayli, biz buni to'g'ri tushunamiz. Bunday katta sahnada katta mas'uliyat bilan konsert berish ham o'zi emas. Keyingi dasturlarimizda xonandani M Cocktail studiyasida kutib qolamiz. Ming afsuslar bo'lsinki, shou-biznes olamida so'nggi paytlarda hattoki eng muqaddas sanalmish oilani ham o'rtaga qo'yib PR qilayotganlar ko'payib ketmoqda. Misol uchun Dilso'z va Farrux Raimovning ajrashmoqchi bo'lganliklari haqida tarqalgan xabarlarni olaylik. To'g'risini aytadigan bo'lsak, muxlislar tomonidan ularga bo'lgan e'tibor kamayib ketgan edi. Ammo bunday xabarlar tarqalishi ortidan katta-yu kichik faqatgina ular haqida gapirishni boshladi. Ijtimoiy tarmoqlar esa chinakam ma'noda portlab ketdi. Menimcha ko'zlangan maqsad yaxshi natija berdi. Shundan so'ng juftlik endi yarashsak ham bo'ladi degan qarorga kelishdi-yo. To'g'ri eshitdingiz, kechagina ular yarashganini e'lon qilishdi. Undan oldin esa ijtimoiy tarmoqlarda turli video va yozma murojaatlar bilan bir-birlarini go'shtini yeyishayotgan edi. Endi esa Instagramda sevgi izhorlariga guvoh bo'lishimiz mumkin. Mayli, biz nima ham der edik, yoshlar baxtli bo'lsin, ammo bunday PR-larga o'ralashib qolgan oilalar birgina ular emas. Ular qatoriga Yigitali va Muqaddas, hattoki Ummon guruhi solisti Zohid va uning rafiqasi Kamolani ham qo'shishimiz mumkin. Bu er-xotinlar orasida qanday kelishuvlar bo'lgandan xabarimiz yo'q-u, lekin oilani o'rtaga qo'yib PR qilishning oqibati yomon natijalar bilan tugashiga ham qaysir ma'noda guvoh bo'lgandekmiz. Shunday ekan, hurmatli ijodkorlar,
qora piyarlarga o'ralashmasdan yaxshisi chiroyli tarzda ijodingizni qiling. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, masalaning asl mohiyati bizga ochiqchasiga ma'lum emas, ammo internet foydalanuvchilarining aksariyati xuddi shu fikrni ma'qullashmoqda. Shaxsan men ham bu fikrlarga qo'shilaman. Voqea aynan shu holatda davom etadi. Nijada sudlanuvchi qizni o'z qo'llari bilan bo'g'ib o'ldiradi. Shovshuvlarga sabab bo'lib efirlarni, qo'yingki ijtimoiy tarmoqlarni ham portlatib yuborayotgan Millar dasturi shu darajada tomoshabinlar e'tiboriga tushmoqdaki, endilikda hatto blogerlar ham Millarga taqlid qilmoqda. Jinoyat ishi hujjatlarida aytilishicha korobka suvga tushmasdan taxminan mana shunday ko'rinishda kanal bo'yidagi qirg'oqda to'xtab qoladi. Itarib yuboradi. Blogerlar u yerda tursin, Dilmurod G'ofurovni hatto chet el jurnalistlari bilan solishtirishmoqda. Chet elda. Eh, o'zimiznikidan qo'ymasin. Qandingizni uring, Dilmurod. Aynan mana shu daryoda tanganing ikkinchi qismini olib qaraydigan bo'lsak, bu jarayonlarni suratga olishni o'ziga yarasha qiyinchiliklari ko'p. Oddiygina kuzning salqin kunlarida suvga tushish, shu savlat bilan kichkinagina qutini ichiga sig'ishni hamma ham eplayvermaydi. Shu sal boshqatdan. Boshlovchimiz shu qadar jiddiyki, kadr ortidagi jarayonlarda ham biz uning ozgina bo'lsa-da kulgan joylarini topishga qiynaldik rosa. Shuni ham aytish joizki, O'zbekistondagi nafaqat barcha informatsion dasturlar, balki barcha telemahsulotlardan reytingi eng baland bo'lib kelayotgan bu aynan Milliy telekanaldagi Millar dasturidir. Baliqlarni aynan mana shunday holatda yotganligini ko'rishingiz mumkin. Endi esa kino olamidan gapiramiz. To'g'risini aytadigan bo'lsam, filmlar bilan bog'liq xushxabarlar anqon urug'i bo'lib qolgan edi. Ammo yaqindagina rejissyor Yolqin To'ychiyev tomonidan suratga olingan Evrilish kinofilmi yuksak mukofotga erishdi. Ya'ni 27-chi Busan International Film Festivalida Kim Jae-suk Ewart nominatsiyasi bo'yicha eng yaxshi film deb e'lon qilindi. Film haqida gapiradigan bo'lsak, unda o'zbekistonlik qahramon taqdiri, ruhiy kechinmalari, uning sovet davrida harbiylar safida xizmat qilgani va urushga borgani haqida hikoya qilinadi. Film voqealari O'zbekiston, Afg'oniston, Misr va Buyuk Britaniyada suratga olingan. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, Busan International Film Festivali Osiyodagi yirik kinofestival bo'lib, Janubiy Koreyaning Busan shahrida 1996-yildan buyon o'tkazib kelinmoqda. Chet el qo'shiqlarining tarjimasi har doim ham biz kutgandek sevgi muhabbat haqida bo'lavermaydi. U yerda so'kinishlar ham bor, baqirishlar ham bor. Bu haqida hozirgi lavhamiz orqali bilib olasiz. Assalomu alaykum. Sizlar bilan ko'plab shou biznes vakillarimiz yashirincha qiladigan ishni ochiqchasiga tan olib bajaradigan o'zbekchasiga sahifasi va bugungi tarjima qiladigan qo'shig'imizni men aniq ayta olamanki, siz qayerdadir eshitgansiz. Unda bu qo'shiqni o'zbek tilida eshitamiz. Qani ketdik. Yerga qo'y, yerga qo'y, oyoqlarimni yerga qo'y. Men sen bilan usholmayman osmonlarga. Qani ketdik boshqa tomonga. Xurliqoq go'zallarni oldiga, bo'yinlari uni bezalgan oltinga. Maftun etish uchun yetardi oldiga. Yerga qo'y, yerga qo'y, oyoqlarimni yerga qo'y. Men sen bilan usholmayman osmonlarga. Thank you. Good night.
Men ushbu qo'shiqni tarjima qilayotib bir narsani o'ylab qoldim. Ingliz tilida behayo so'zlar ishtirok etmagan qo'shiqning o'zi bormi? Nahotki hammasini qog'ozga o'rashga majburmiz. Ha, ushbu qo'shiqda ham juda ham ko'plab axloq doirasidan tashqariga chiqqan so'zlar mavjud. Va e'tiborga molik tarafi estradamiz yulduzi Ziyodaning repertuaridan ushbu tarona joy olgan. Nahotki uning ma'nosini bilmagan. Show biznes olamidagi eng so'nggi yangiliklar va eksklyuziv intervyularni M kokteylda kuzatishda davom eting. Hozircha esa sog' va salomat bo'ling azizlar. Xayr.